Studiyaning saxovatli kuzatuvchilari e'tiborini galdagi lavhaga qaratmoqchimiz. 32 yoshli 3 nafar farzandning otasi jigar sirrozidan aziyat chekyapti. Davolanish uchun tezda Hindistonga borish kerak. Imkoningiz bo'lsa unga yordam bering. Ba'zida belda paydo bo'luvchi kichik qichima ham jiddiy kasallik alomati bo'la oladi. Shifokorlar esa tekshiruvdan o'tishga erinmaslikni maslahat berishadi. Jigar esa tanamizdagi eng katta ahamiyatga ega bo'lgan organlardan biri hisoblanib, mabodo u ishlashdan to'xtasa, bu butun organizm uchun jiddiy muammolarni chaqirishi, hattoki o'lim bilan tugashi ham mumkin. Bugungi dasturimizda saxovatpesh insonlardan yordam umid qilgan 32 yoshli Tursunboy akani ham bundan 5 oy oldin jigari bezovta qila boshlagan edi va oradan ko'p vaqt o'tmay kasallik jiddiylashib, sirroz darajasiga yetib keldi. Hozir esa oila boquvchisining ahvoli og'irlashgan, ayni kunda shifoxonada davolanyapti. Aziz birodarlar, iltimos yordam beringlar. Men xo'jayinim 2 oydan beri jigar sirrozi kasali bilan yotishibdi. 2 farzandimiz bor. Doktorlar Hindiston oxirgi chora deyapti. Mablag'imiz yetmayapti. Hindistonga olib borsak bo'lmasa ekan. Iltimos yordam beringlar, qo'lingdan kelgancha. Jigar faoliyatidagi kamchiliklar qancha erta aniqlansa, tiklash jarayoni ham shuncha oson kechadi. Hamma bemorlar ham tezroq azoblardan qutulishni istaydi, lekin eng katta muammo mablag'ga borib taqalaveradi. Jarrohlik amaliyoti uchun kerakli bo'lgan 30 ming AQSh dollarini yig'olmay bir nuqtaga tikilib qolgan insonlarning dardini esa Tursunboyga yaxshi his qiladi. Chunki u ham aynan mana shu pullarni topa olmay, nima qilishni bilmay qiynalib qolgan. 3 nafar farzandning dadasiga siz ham yordam qo'lini uzating. Oila boquvchisi tezroq jarrohlik amaliyotini o'tkazib, dardlardan xalos bo'lsin. Motorg'ul Nazirov va Xochakbir Bahodirov, Markaziy studiya. Havoning keskin sovishi natijasida